Barcha barchaga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Ajoyib xushxabar bilan bu ko'rsatuvni boshlamoqchiman. Sevgili telekanal tomonidan taqdim etilayotgan birgalikda oilaviy teleshousi efirga uzatilganiga roppa-rosa 1 yil to'ldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana shunday xushxabar bilan, qolaversa, bayramona kayfiyat bilan biz ko'rsatuvni boshlayapmiz. Ko'plab savollar beriladi yurtdoshlarimiz tomonidan. Aslida bu ko'rsatuvda ishtirok etish uchun nimalar qilish kerak? Rostdan ham siz g'oliblarga mana shu sovg'alarni berasizlarmi yoki bu shunchaki efirda taqdim etiladi, ular qo'lga kiritishmaydimi degan savollarni shaxsan menga juda ham ko'plab berishadi. Hammasi haqqoniy ravishda taqdim etiladi. G'oliblarga mana shu barabanni aylantirishadi va qanday sovg'a tushsa o'sha sovg'ani ular qo'lga kiritishadi. Va bu sovg'alarni qo'lga kiritish uchun esa albatta adolatli ravishda, tezkorlik bilan va albatta birgalikda harakat qilish kerak bo'ladi. Bugun ham mana shuni hammamiz birgalikda guvohiga aylanamiz. Bugun studiyamizga aktyor va aktrisalar taklif etilgan. Ko'ramiz, bugun ular bu imkoniyatlardan qay darajada unumli foydalana olishar ekan. Demak, birinchi jamoa vakillarini taklif etamiz. Shaxsan men bu teatr studiyasini muxlislardan hisoblanaman. Ularni qarshi olamiz. Didor teatr studiyasidan Xurshid Arabshoyeva, Iroda Qosimova, Mahliyo Asqaraliyeva va Sevinch Dalabayeva kutib olamiz. Kelinglar qizlar, assalomu alaykum. Bo'ldi, stop. Teatrda stop degan so'z yo'q o'zi, hammasi live bo'ladi. Agar stop degan so'z bo'lganida nima bo'lardi teatrda? Bu menimcha aktyor holatini sindiradi. Kinoda stop yaxshi. To'rt tili qizlarimiz ham Didor teatr studiyasida rollarni ijro qilishadi. To'rt tili o'yinlar qatnashgan bir spektakl bormi? Bor. Qaysi spektakl? Arshin Malalar. Arshin Malalar hozirda ham namoyish qilinyapti. Va qolaversa yana qaysi spektakllarni hozir ko'rishlari mumkin? Yangi chiqqan spektaklimiz bor. Aha. Bidirman va o't qo'yuvchilar degan. Bu spektaklni tojikistonlik rejissyor Barzo Abdurazoqov qo'yib ketganda. Yaxshi. Men shaxsan aktyor aktrisalarni teatrda faoliyat yuritayotganlarini bilsam, hurmatim oshadi, chunki teatr baribir boshqa narsa va ayniqsa Didor teatr studiyasi. Birgalikda harakat qilasizlar bugun ham. Tezkorlik bilan. Didor teatr uchun. Didor teatr uchun shartlarimiz oson bo'ladi, qizlarimizni inobatga olgan holatda. Raqib jamoa bilan tanishamiz hozir. Sizlarga omad tilaymiz, joylarni egallab olishingiz mumkin. Rahmat. Mana shunaqa gaplar, ana endi biz ikkinchi jamoa vakillarini taklif etamiz. Ular turmush o'rtoqlar hisoblanishadi. Usmon Abduhamidov, Sug'diyona, Umid va Dilbar Zokirovlar kutib olamiz. Kelinglar! Assalomu alaykum. Mana shu yerda turib olamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. To'rt tili ular ham seriallarda band bo'layotgan ijodkorlar. Umidjon esa rejissyor. Da. Qaysi filmlar eslatamiz, seriallar? Ertaga bahor, Boy va Novoy, Said Saida, ko'plab ketdi. Ko'plab. Ularni esa yonlaridagi Dilbar turmush o'rtoqlari. Tanishish suratga olish maydonchasida bo'lgan to'rsin edi. Yo'q. Bizani tanishuvimizga asosiy sababchi Oyjonim O'zbekistonda va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Ra'no Zakirova sababchi bo'lganlar. Bizni hammasi qonuniy bo'lgan. Hammasi qonuniy. Yaxshi. Xo'p, birgalikda hozir qaysi serialda bandsizlar? Hozircha band emasmiz. Lekin band bo'lgansizlar. Qaysi serial? Hozir endi Insta serial olamiz, Instagram. Instagram uchun serial. Instagramda bir daqiqalik vaynlarni ko'rib o'rganib qolgandik, endi seriallar ko'ramiz. Yaqinda televiziyadan butkul voz kechishlari uchun qo'ldan kelgancha harakat qilyapsiz. Yomon emas. Xo'sh, navbatdagi juftligimiz esa serialda turmush o'rtoqlar. Hayotda esa bir-birlarini xudo saqlasin. Qo'ygudek yomon. Xudo saqlasin. Nima uchun xudo asrasin? Qaznashamiz. Yo'q, ko'pchilik mana san'atkorlarni tanishuvi suratga olish maydonchalarida bo'ladi. Hamma narsada hikmat bor, nima deysiz? Sevgi dushmanchilikdan boshlanadi. Ana. Hamma o'zini boshlayotganiga gapir beradi. Ya bizda serialda yaxshi, no hayotda men bu qizni ko'rgim kelmaydi. Ana. Ana. Meni ham ko'rgim kelmaydi. Bularni ham chiroyli istaklari bor, marhamat. Dildan ayting, dildan. Usmon, umuman sizni ko'rgim kelmaydi. Men boshqa komandaga o'tsam bo'ladimi? Xo'p, bugun
serialda turmush o'rtog'i bo'lgan bo'lsanglar ham baribir qaysidir ma'noda bir-biringlarni yaxshi bilasizlar. Bugun birgalikda harakat qilishingiz kerak. Oila vakillari ko'p bir-birlarini bilishadi. To'rttala qizimizni menimcha nima deb o'ylaysizlar qizlar? Yutishadimi yoki yutqizishadimi? Yutqizishadi. Qizlar yomon bo'ladi lekin. Başka kichkinalari yomon bo'ladi. Hurmat qilishlari kerak. Erkaklarning hurmati bordir ikki kishimiz bizga. Ikki kishi haqiqatan. Xo'sh, agar yigitlarimiz yutqazib qo'yishsa, bu gentlemanlik yo'yamiz. Shunaqa. Agar yutib qo'yishsa ham gentlemanlik, chunki oilani sha'nini himoya qilishgan bo'ladi. Chunki sizlar ham Didor teatr studiyasini hozir sha'nini himoya qilib keldingiz. Biz bahonamiz tayyor. Bahona tayyor. Sizlarga ham omad tilaymiz, joylarni egallab olishingiz mumkin. Rahmat. Aktyor aktrisalar mana shunaqa vaziyatlarda ham mahoratlardan foydalanishadi. Hayotda ham foydalanib turasizlar. Xurshida ayniqsa oilada misol uchun aktrisalikdan turmush o'rtog'ingizga nisbatan foydalanishingiz mumkinmi? Oilada ishlatmayman. Ishlatmaysizmi? Yo'q. Tabiiy ishlatishlari mumkinmi masalan? Avtomatikki bo'ladi bizda. O'zim xohlamagan holat. Aha. Xo'p, qizlar, jamoaga nom qo'yishimiz kerak. Nima deb nomlaymiz? Didor teatr studiyasi o'z nomi bilan Didor deb nomlasak bo'ladi. Bo'ladi. To'g'rimi? Didor va bu yerda esa oila. Oila jamoasi. Qarshi chalamiz. Demak, bizda umumiy 5 ta shartimiz bor. Har bir shart uchun alohida ballar beriladi. Oxirida kimni bali ko'p bo'lsa, barabanni aylantiramiz. Qaysi sovg'a tushsa, o'sha bizning uyimizga ketadi. Kelishdik-a? Kelishdik. Barabandagi eng qimmat sovg'a nima? Barabandagi eng qimmat sovg'a bu adashmasam, Gentra. Yo'q. Adashmasam, muzlatgich. Didorda bormi qizlar? Muzlatgich. Bor, lekin kichkina. Nima yo'q? Bor Didorda. Nima yo'q, o'shanga o'ynaymiz. Yo'q, o'zi Didor teatri ham kichkina. Multivarka, multivarka yo'q. Multivarka o'sha yo'q deb qo'ysak. Multivarkaga o'ynaymiz, shunda adushik nima deydi, harakat qilamiz hammamiz. Bo'ldi. Demak, hammasi yaxshi sovg'alar Semli telekanaldan sizni oilangizga taqdim qilinadi. Kelishdik-a? Kelishdik. Xo'p, birinchi shartimiz oddiy, kirish sharti, savol-javoblar sharti. Umumiy 4 ta savol beraman. Kim birinchi bo'lib javob bermoqchi bo'lsa, tugmachani bosamiz. Har bir to'g'ri javob uchun 15 ballimiz bor. Savol nima haqida? Savollar men haqimda bo'ladi. Xo'sh, umumiy savollar, mantiqiy savollar beriladi. Oson savollar, u qadar chuqurlashish shart emas. Kim birinchi to'g'ri javob bersa, 15 ballni taqdim qilamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, navbat birinchi shartga. Savolni bir marta qaytaraman o'rtoqlar. Qaytarib yuboring, takrorlab yuboring. Eshitmadim. Oy, xayolim turmush o'rtog'imga ketib qopti. Umuman qabul qilinmaydi. Bo'ldi. Ha, o'yinni asosiy shartlari bilan tanishtirib o'tmadim. Boshlovchini hurmatsizlik qilish, ringchaga qattiq so'zlarni aytish qat'iyan taqiqlanadi. 3 yildan 5 yilgacha ko'rsatuvlarda ishtirok etmaslik huquqini qo'lga kiritadi. Xo'sh, boshladik. Avtobusda 20 kişi ketayotgandi. Hop. Avtobusda 20 kişi ketayotgandi. Birinchi bekatda 2 kişi tushib qoldi va 3 kişi chiqdi. İkinci bekatda esa 1 kişi tushdi va 2 kişi chiqdi. Hisoblab boraymiz. 21. To'xtang, hali bor. Keyingi bekatda esa 1 kişi tushdi, 2 kişi chiqdi. Keyingisida 1 kişi tushdi va 1 kişi chiqdi. Keyingisida 3 kişi tushdi va hech kim chiqmadi. Oxirgisida 4 kişi tushib, 6 kişi chiqdi. Savol tepasi esimdan chiqib ketdi. Endi savol. Nechta bekat bor edi? Nechta bekat bor edi? Bilmaymiz. Savol topildi muhimi. Bu aloqa 6 ta turgan. Sizlarda nima javob bor edi? Yo'q, 6 ta emas. 6 ta emas. Yo'q, sizlar o'zi avtobusdagi odamlar sonini hisoblab turmidinglar? Hisoblab turdik. 4 ta. Avtobus nechta bekatda to'xtadi? 6 ta. Bravo, bravo. Savolni eshitganmidingiz? Ha. Zo'r savol. Tanish bilish bo'ldimi? Yo'q, bizni ko'rsatuv. Ha, yana bir muhim gap eslatib o'tmabman. Bizni ko'rsatuvimizda umuman korrupsiyaga yo'l qo'yilmaydi. Qachonki uning miqdori o'ta ko'p bo'lsa, o'ylab ko'rishimiz mumkin. Demak, Didor teatr studiyasida 15 ball bor. Davom etamiz.
Rahmat. Bravo, bravo. Hiç kim top olması gerek de böyle etkendim ama top işte. Apelsinni hammamiz yaxshi ko'ramiz, bilamiz. Apelsin o'rtasidan bo'linsa, yarmini olib qaraydigan bo'lsak, uni nimaga o'xshatishimiz mumkin? Yarimta apelsinga. Yarimta apelsinga. Men qarabayga o'xshatdim. Mayli, mayli. Vau, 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 vau. Jinnicha o'ylash kerak. Jinnicha o'ylash kerak. Shu o'ylash kerak emas ekan. Endi o'yinni shartlarini. Jinnicha o'ylash kerakligi uchun Usmon topdi-de. Shuning uchun ham boshida ta'kidladim, u qadar mantiq qidirish shart emas. Demak, bu sog'lan topish uchun jinni bo'lish kerak ham. Yo, jinni bo'lish kerak emas. O'ylash kerak emas. Shunchaki u qadar chuqurlash shart emas. Sizga berdik savollarni. Demak, tayyorlaysiz, ammo uni yeb bo'lmaydi. Bu nima? Gap. Gap tayyorlaysiz, ammo uni yeb bo'lmaydi. Gap tayyorlaysiz. Yo, yo, gap nom to'g'ri. Tayyorlaysan. Tayyorlaysiz. Uni yeb bo'lmaydi. Uni yeb bo'lmaydi. Hoy, ko'p narsa. Nima bo'lishi mumkin? Gul, sog'i. Demak, aqlli savol berganim ko'rinib turibdi, shuning uchun ham so'rmayapti. Tayyorlaysiz, yeb bo'lmaydi. Xo'sh. Joy mi? Tayyorlagandan keyin yemaydi. Joy tayyorlaysiz. Yotishga, uxlashga. Uyatsiz narsalarni gapirishga davom etamiz. Sizlar oila komandasiz. Oila. Xo'sh. Rol tayyorlaymiz, lekin yemaymiz. O'zi rejissyorlar shunaqa bo'lishadi. Qayerda bo'lsa ham kam gapirishadi, lekin suratga olishmaydi o'cha sizda ular. Vah, vahşi gelen geçer. Bizde cevap var. Tayyorlaysiz mi yeb bo'lmaydi? Tayyorlaysiz. Oddiy. Uchinchi sinf bolasiga beriladigan savol. Tayyorlaysiz, ammo uni yeb bo'lmaydi. Dars. Dars. Masalan, rol tayyorlab, ammo uni yeb bo'lmasligi mumkin. Rol tayyorlab. Nima? Rolni tayyorlab, uni ham yeb bo'lmasligi mumkin. Rolni tayyorlashmaydi. Darsni tayyorlashadi. Dor teatr studiyasi 15 balni qo'lga kiritishganligi uchun boshlovchining huquqlarini yer bilan poyxon qilishga harakat qilishyapti. Xo'p, juda ham oddiy savol, diqqat qilasiz. Men gapirish uchun quloğimdan, eshitish uchun og'zimdan foydalanaman. Men nimaman? Odam. To'g'ri, men odamman. Gapirish uchun quloq. Ota-onam odam deb katta qilishyapti. Radio. Radio. Mikrofon. Kolonka bilan mikrofon? Demak, men gapirish uchun quloğimdan, eshitish uchun og'zimdan foydalanaman. Men nimaman? Telefon. Telefon. Kim javob berdi? Siz. Haqiqatdan savolning zalvori qanaqa edi? Telefon. Telefon edi. Siz jinnicharog'ida. Zor-zor. Demak, Didor teatr studiyasi qizlari bu shartimizda 15 balni qo'lga kiritishdi. A oila esa 45 ball. Voy voy. Oila barbor. Aqlsiz bo'lish kerak ekan. Xafa bo'lmanglar. Lekin sizlar xafa bo'lmanglar. Ikkinchi shartlik ball uchun o'ynaymiz. Hali hammasi oldinda va biz birinchi shartni mana shu nuqtada o'z yakuniga yetkazamiz. Navbat ikkinchi shartga. Davom etamiz. İkinci şart yetib keldik ve ikinci şartımız ise yana ham qiziq bo'lishi aniq. Biz hozir ishtirokchilarimizni tezkorlik mahoratlarini tekshirib ko'ramiz. Aktyorlarga tezkorlik kerak ba'zi paytda, to'g'rimi? Albatta. Tezkorlik kerak, muhim. Biz shuni hisobga olgan holatda mana shu shartimizda hozir mana bu dumaloq saqichlarni mana bu yerdan dumalatib yuboramiz va finalda esa ular og'izlari bilan mana shu saqichlarni kutib olishlari kerak. Qaysi jamoada oxirgi ishtirokchi finaldan o'tsa, o'sha jamoaga 50 ballni taqdim qilamiz. Hammasini. Demak, agar kimda-kim yo'lda xato qilsa, boshqatdan boshlash kerak bo'ladi. Kelishdik-a? Xalzenik yutaman deb, multivark yutaman deb kelgan hurmatli ishtirokchilar. Hayot oson emas, qiyinchiliklardan iborat. Kim birinchi bo'la bu jamoada? Xurshida xon boshlab beradilar. Bu yerdan esa men. Umid aka siz. Demak, tayyor bo'lsanglar, boshladik, bittadan saqich olamiz. Bitta aka. Qurshida qanaqa? Vot. Yaxshi. Yo'q! Vau! Qurshida. Davay. Opti. Ketdik, ketdik. Vau! Ikkinchisi ham. Ero, davay, davay, davay. Davay, ero. Qoch. Davay, ero. Vau! Ketdik, o!
oxirgisi. Boshidan. Ketdik. Doy, doy. Davay. Davay soydi. Davay. Yoq. Davay. Ketdik. Sevil, davay. Ketdik. Wow! Bravo. Tugamadi? Mayli, bular kutib turaylik. Marhamat. Bizningcha saqish qaynab turadi. Qani? Ay, yetib olmadi. Ha? Başdan. Bilmə lazım. Qıla bilmirəm. Yo, qıla bilirsiz, qıla bilirsiz. Keçirik. Oldumu? Qolumuz qotaramız, nə? Zor başlayandı. Siz mu tekşirip aldınız? Didar hürmet kılamızı bize. Bitti tekşirip koşunuz gerek. Hagerler sizden kuldiyiz yok hazır. Bitti koreyliyik tane kabacar herkes. Siz de şu kadar karasın. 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 Kettik. Davay. Vay. Bolde. Anıga kentim. Yana bitti kısır. Yana bitti. Kettik. Ha Osma. Usmon! Siz qiyin shart ekan, aka. Qiyin shart va ko'rib turganingizdek, bu shartimizni to'rttala qizimiz a'lo darajada bajarishdi. 50 ballni Didor teatr studiyasi qizlariga taqdim qilamiz. Bajara olmayman, zo'r bajardinglar-ku. Kamtarlik qilamiz-ku. Endi o'yinni asosiy shartiga o'tadigan bo'lsak, qizlar, hali o'yinimiz tugamadi. Hamma chaynagan zvachkasini qaytadan dumaloq qilib stol ustiga qo'yib qo'yish. Keyin ko'rsatamiz. Men allaqachon boshladim bu ishni. Ammo hozir navbat 3-chi shartga davom etamiz. Davom etamiz. Bizda aktyor va aktrisalar sevimli telekanalning birgalikda oilaviy teleshousida ishtirok etishmoqda. Oila jamoasiga qarshi Didor teatr studiyasi sizlarni boshida aytib o'tgandim. Mensimaslik xato. Xo'sh, navbatdagi shartimiz esa xuddi shu stolda bajariladi. Ya'ni men birinchi bo'lib boshlab beraman bu shartni. Oddiygina rangli suvni stakanga quyamiz. Voy, bo'ldi, to'ldirib qo'ydilar. Va endi navbat jamoa vakillari mana shu idishga suvlarni quyishadi. Agar kim suv quyganida mana shu stakandan suv toshib ketsa, o'sha jamoa yutqazadi. Kimdan boshlaymiz? Mandan boshlaymiz. Xo'p, Qurshidadan boshlaymiz. Ketdik. Faqat stolga tegish yo'q, qizlar. Ketdik, boshladik. Yaqinroq qo'yinglar. Tom, chi prosto. Net, o'tiramizmi? Yaxshi. Bilindik, chizqirli. Stop. Endi tomchi. Operatorlarimiz mana shu kadrni sinchiklab iltimos suratga olib berasiz. Hozir menda toshdi, menda toshmadi, anu tepib ketdi, bu bo'ldi, yo'q. Past stoldan qochib turing. Ketdi. Stolga yaqinlashmaymiz. Diqqat bilan, sekin quyasiz. Iro tomchi. Mama. Tomchi. Chalg'itmaydi, sabr qil. Yaxshi, qarsak chalamiz, yaxshi qizlar. Sekin. Voy, unaq qilishmi? Mumkin, hamma narsa mumkin. Qo'y. Ketdik qizlar, mana qopqog'i. Akitarajon prezidentmish. Xo'sh, Didor teatr studiyasi qizlari, hozircha. Ya, o'g'irlashga bo'lmasin desam, a? Ketdik. Aha. Stolga tepdi. Одна капля. Bir tomchi. Chetda turibdi bitta kapli. Yaxshi, qizlar. Sevinsa bo'lmas. Qaraq beryapsiz. Yo. Yaxshi. Uchta tomchi, uchta. Ketdik qizlar. Одна капля. Kimni qo'li kam qaltiraydi? Bizlarniki ko'p qaltiraydi. Qaltiraydimi? Sekin. Hali bemalol joy ko'p hali. Xo'sh. Azgina ochish kerak. Yaxshi. Olg'a. O, oila uchun, vatan uchun, shu yurt uchun. Yaxshi. Bular 3 ta kapli, biz 1 ta kapli ekan-da. Qarang. Yo'q, bular 3 ta, 5-6 ta kapli quyishyapti, biz 1 ta kapli. Mirajlayim. O'rgilay, quying.
Yani... Kuyup taşır var ya. İşte yine bitti şimdi. Hakikisi bu sen. Hoş. Hazır. Şu ne diyor? Hazır. Hürşid ha. O yakşı. Yani turdu tamçı. Yakşı. Yakşı. Vah. Yakşı bitti tamçı. Vay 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 vay. Bitti tamçı. Korku ondan ağını korup. Stol getiği iş yok. Yok, hala 10 kaple bize tısıgadı. Yakşı, yakşı, yakşı. Adına kaple. Maha bir tamçı. Bir tamçı. Kamera laf hoş gireyim. Pasra, pasra uşa, pasra uşa. Lakma, lakma. Kol nima bol yaptı? Yakşı. Yakşı, işte tamçı. Yaman bas. Bu çok kişiliği bu bor vaktan o. Staka. Mani. Vay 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 vay. Kutu su tokulup getirdi, çok iyi tadı geldi. Sevinç'te biraz kol kaldırı yaptın mı geldi? Koç ya. Asaptan bu sekere, Sevinç. Koç ya da var. Bir tomçu. Hurşide. Aha. Çakalogi bazıları şuna kol kaldırı gelgen oralar. Bilişadı. Yarışadı. Vay, hemen ağır geldi. Koç. Bir tomçu, okey, bir tomçu. Yakşı, yakşı. Koç kızlar. Hoş. Bu sefer ikisi tamçı değil. Hatta bir tamçı da var. Davay ikisi. İkisi kapıya. Bir aracı. Yakşı. Tamçılı. Final olmadı. Ortalar, Uzbekistan terma cemaatine karşı Argentin oynayırken yokşuydu. Pasır oldu. Uçalar heyecanlı. Bakın aşkı teyip gitmesi bu. Vay! Yo tepadan pastga anaqa bo'lib ketadi. Chey, bravotlar. Eh, xudo kimda dur tushib ketsin. Xo'sh, yaxshi. Hop, qola olamiz. Mana shu oxirgisi etib qo'y. Qola olamiz. Ya, bunda tugamaydi o'yin. Tugaydi. Nima deyaring? Vay. Bo'ldi, hop, qola olamiz. Bizaga kelganda? Mayli, bo'pti, hop, hop. Hop, qola. O'zi ular birinchi boshlab so'zdi. Ket. Tushadi, tushadi. Tushadi. Ketdik. Hay, qora. Yaxshi. Adamchi bilan hali yillar o'tar ekan. 220 kg. Tosh ko'targandek hayajonli. Hurshida sizga aliz. Hurshida pa, davayte. Naqa qilmaylar? Ilohim. Ketsinmi? Voy, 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 voy! Hurshida pa! Biz yurtdik! Mana mani nishonlayapti, aka. Yurtdik! Hurshida pa to'ylayapti. Baş kolla kaldır. Gel gel gel. Ben o gel. Kurşak bağlı gibi. Biz de tam ki en kolla kaldır aşağı asaptan. Asaptan. Hakkı komad bir tam ki nişan ile. Hurşide. Müzikiki bu az borki otediz. Oy adam podam basakam bunu. Pasır oda. Şanam Osman. Turganingizdek 1 soat 17 daqiqa davom etgan o'yin va nihoyat tugadi. Tinch okeani to'lib toshdi va biz bundan juda ham xursandmiz. Didor teatr studiyasi qizlariga 60 ballni taqdim qilamiz. Va jamoaning qahramoni xalqning, millatning chiroyli bir so'zlariga sazovor bo'lgan
Usmonjon, nima deysiz? İstegan, pesha ekan de. Bizda ayb yo'q. İstaganda hamma ayb. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Navbat 4-shartga. Davom etamiz. Davom etamiz. Biz 4-shartga yetib keldik. 1,5 soat davom etgan o'yinimizdan so'nggi shartimiz bor yo'g'i 1,5 daqiqa davom etadi. Ya'ni ko'cha tilida aytganda krokodil sharti bilasiz. Ism shariflarini mashhur insonlarnikini ko'rsataman, siz esa uni o'xshatib berishingiz kerak. Jamoa a'zolarini qolganlar esa uni kim ekanligini topishlari kerak. 1,5 daqiqa ichida kim ko'p personajni topa olsa, o'sha jamoaga 70 ballni taqdim qilamiz. Hozircha ballar nisbati 135 ga 45. Bor yo'g'i 110 ballga ortda qolyapsizlar. Hozirgi shartda nima qilib bo'lmasin uchishingiz kerak. Nima qilib bo'lmasin. Didor teatr studiyasi qizlaridan boshlaymiz. Kim ishtirok etadi? Iroda. Iroda, keling, marhamat. Keling. O'zi parodiyani yaxshi ko'rasizmi, taqlidni? Endi teatrda to'g'ri keladi qilishga. Hozir taqlid o'xshatib berishingiz kerak. Eng ko'p o'zi o'xshaydigan personaj qaysizda? Mandami? Ha. Xo'p, biz endi asosan teatrda bilsangiz, kapustnik bayramlari o'tkazib turamiz. Ya'ni unda teatr jamoasidagi aktyorlarni bir-birimizga o'xshatib ustimizdan endi yumshoq qilib aytganda kulib o'xshatamiz. Aha. Shunaqa bayram tadbirlarimizda. Xo'p, kim o'xshatasiz? Zo'r kim o'xshaydi sizni? Barzo aka. Ha. Yangi kelgan rejissyor. Rejissyorimiz Barzo aka. Barzo aka. O'sha o't qo'yuvchilar qo'yib ketgan spektakl. Aha. Ketdik. Mani ism shariflarini ko'rsataman, uni esa o'xshatishni boshlaydi. Ularmi faqat javob topa yo biz ham yo. Yo, faqat ular hozir. Demak, vaqt belgilaymiz 1,5 daqiqa va biz boshladik. Birinchisi. Aha. Teatrmi, kinomi? Niyoz Boytayev. G'ulomjo yo'qmi? Xo'p, bu yerga kelib o'xshatsin. Qiziqchi, aktyormi? Aktyormi? Qiziqchi. Qiziqchimi? Xo'p, anaqa. Valijon Samshamshi. Yo, yo, yo. Vay zo'r. Hojibay. Yetdi. Kengisi. Kengisim bizga hojib. Teatrmi, kinomi? Futbol. Ronaldo. Messi. Bizaniki Ravshan, Ravshan Sobir, Ravshan. Odil Ahmedov. Yo'q. Mirjalol Qosimov. Yetdi. Yetdi. Uchinchisi. Aktyormi? Yaşa! Sana bastığa mı geçti? Hoş! Teatr, aktör... Aktör, teatr mı, kino mu? Teatr. Teatr, aha. Hop. Ayol kişi mi, erkek kişi mi? Ayol kişi. Hoş, okşatır, okşatır. Ya! Hoş! Yine özünü taptı. Özünü taptı, gittik, taptım öldü. Teatr mı, kino mu? Aha, teatr. Ayol kişi mi, erkek kişi mi? Yok, bunun üzerine yetişiyor. Gittik. Hop. 10 sekund. Mülkü Maliki? Rejissör? Olmasa kem mi? 5 sekund. Coreka? 2. Rejissör? Yok, ana kadar da kurar. Vakti geldi. Vakti geldi. Kim hadi? Kim, toktayla, toptik hareket koruyla et koymayla. Kelin bir ara kameranla size avalışsın. Har. Hoş. Erkin Komilov, Shukur Burxonov. Shukur Burxonov ko'rmagani qatta o'xshatadi. Hamzada. Xo'sh. Mening teatrda hozir ishlaydi. To'xta bizada deyapti. Mana qarang. Ey voh, kim edi? Zafar rolni o'ynagan. Yo'q. Yo'q. Ey voh, topdim, kim edi? Zo'r chiqdi. Alisher Uzoqovmi? Chor ekanmi? Ey, mana bu yerga gapiraverdi. Mana bu yerga gapiraverdi. Alisher Uzoqovmi? Alisher ekanmi? Yo'q, yana darshi. Adiz ekanmi? Ajabim edi. Qoshingni bundoq qilmaysanmi? Qoshingni bundoq qilmaysan. Miro. To'rtta personaj to'g'ri topildi va biz ularni tabriklaymiz. Adiz ekanmi? Lekin taqlid san'ati zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Dahshat. To'rtta personaj topildi. Dilbar. Dilbar. Dilbarxon, kim ko'proq sizga o'xshaydi o'zi? Menda Dilbar Zakirova ko'proq. Qani? Qalaysizlar? Kim bu, topinglar? Dilbar. Dilbar. Rahmat, 0 ball. Xo'sh. 1,5 daqiqa vaqt belgilaymiz va biz boshladik. Voy.
Hoş. Hoş kıçı. Da. Reyhan mı? Yok. Nale, Şahzade. Hazır. Munisa. Zene bari çalığı için az. Lola. Kattar ayağına bu neydi ismi? Kul bari mi ama? Şey ismi İslam. Ana barku çalığı için ben çıkayım. Ayağı barku. Ne? Yaş kotta mı? Yaş kotta ya. Hesele bir malal. Ellisi götürdü bir malal. Biz yakın dostlarım koşkun istik. Ya bir var ya. Ya bir var ya. Ne? Az yolda istik. Sitana. Yakın da kimi koşkun istiyle. Yakın da bir malal. Kengisi götürsün bu nasıl ki? Kengisi götürsün. Kengisi götürsün. Bu oldu. Ne ma bu? Ondan okuyayım. Boş. Hala bar. Aşılacı. Cihangir basıl canım. Cihangir basıl canım. Yakşı. Şınakladan geliyle. Aşılacı mı? Aktör mü? Aktör mü? Oldur herhalde size. Oldur herhalde. Rana aşağıda yana aran yaraşı mı? Mukaddes kalın mı? Mukaddes. Aşılacı mı? Anne, Mavluda. Mavluda sana. Dilfuze. Hoş geldin, şok kızım. Hoş geldin, şok kızım. Ben bunu kabul ediyorum. Var mı bunu nakit? Hoş. Koldalar korsak teşhede. Boş isimlerini korsattılar. Var çümleyemize. Ya maile koyu benim öyle. İki yarımda koydu. Yıldız var mı? Yıldız var mı? Rahmet. Nima bu? Ha, yulduzni chizib otdilar, yulduzni. Birinchi sinfda. Bolalar edi. Bolalar edi? Nol sodiqa. Ha, bolalar edi. Alam na qishing bo'lmasmidi? Qanday qilib? Qishing bo'lmasmidi? Hamma tushunadi. Mana bravo, bravo, qarsa jalamni. Bo'ldi. Ma bu. Una qilishmaydi. Esingdamisan? Qani, bu yerga chiqaylik shu. Chiqinglar qiling. Tohir Sodiqov. Oila a'zolari, bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, biz sizni bu dunyodagi egzagingizni topdik. Va buni o'zingiz hozir ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Ha, mashaqqa. Mana ikkinchi. Esingdamisan? Mashaqqa insonlari. Esingdamisan? Nima bu, mana bu tushunmayman. Bu yulduzi kiydi. Demak, ko'rib turganingizdek, bu shartimizda oila jamoa vakillari ikkita to'g'ri javobni topishdi. Didor teatr studiyasi esa to'rtta personajni to'g'ri topishdi. 70 ball yana sizlarga, lekin bizda hammasini final hal qiladi. Sirpanchiq yo'lak. Davom etamiz. Biz hozir 200 ball uchun o'ynayapmiz. Kim sirpanchiq yo'lak tuyitsa o'sha jamoa g'olib bo'ladi. Umumiy bizda 3 daqiqa vaqt bor. Kim qarshingizdagi idishni ko'proq suv bilan to'ldirsa o'sha jamoa yutadi. Bir narsani alohida eslatib o'tmoqchiman. Bir narsani o'rtoqlar diqqat bilan eshitamiz. Kimda kim mabodo yiqilib tushsa qaytadan turib suvlarni to'ldirib tezlik bilan borishingiz kerak. Bir-biringizga xalaqit qilish imkoniyatini sizlarga taqdim qilmaymiz chunki qizlarimizga yigitlarimiz qarshi kurashyapti. İkinci kolla işletiş mümkün müz? Hürmetli ortalar. Bir de koydum. Mümkün işletiş mümkün müz? Demek, tayyor bo'lsangiz vaqt belgilendi ve biz boshladik. Sizler yapın şu an ile. Doldurup koy. Doktor, doktor, onu mu koyma? Doktor, doktor, hamasını bir joyga koy, hamasını bir joyga koy. Aman. Ketik, ketik. Davay. Cüde sekin, cüde sekin. Davay. Vay, buna kadar kaç o eti boramız, tez bırak. Yakşı ya. Kursiyde yakşı ya. Davay. Ketik kızla, ketik. Yakşı ya. Ketik. Davay. Voli! Yaxshi, yigitlar, yaxshi. Bir ikki, tezroq. Ha, gelme geldin.
Bir dakika ortada kaldı, bir dakika ortada. Tamam kızım, tamam. Gezleşemiz, kızlarımız. Kızım, bir iki kez haneyle, bir iki kez haneyle. Ahir iki kez haneyle, bir iki kez haneyle. Gettik, gettik. Ayla, dur gel git. Davay. Ayla. Zakir, ne kaldı? Ayla. Yaşa. Tezleşemiz sizle, tezleşemiz. Vakit yetti. Berike. Yaxshi. Davay. 40 saniye orta ola, 40 saniye. Ayla. 40 saniye. Tezleşemez. Yıkılmaya. Ayla sen madem küçüğü. Tezleşemez. Geç. Davay. Şanam. Davay. Ulan yürü şöyle Davay. Ahirgisi, mene şu ahirgisi bu arada. Geç. Ahirgisi bu arada bize. Bo'ldi, vaqt tugadi o'rtoqlar, vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Demak, idishlarni bir-biriga yaqinlashtiramiz. Ketdim. Idishlarni bir-biriga yaqinlashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, hammasi ayon va bu shartimizda vijdonsizlar choyli vakillari g'alaba qozondi. Demak, murosasiz kechgan bahs va bizda g'olib aniqlandi. Lekin yigitlarimiz martlarcha qizlarimizni g'olib deb topishmoqchi. Umuman olganda, do'stlik g'alaba qozondi deyishimiz mumkin. Barabanni oila vakillari aylantirishadi. Sovg'ani esa Didor teatr studiyasiga taqdim qilamiz. Kelishdikmi? Spektakl ko'rgani boramiz. Faqat shunaqa shartimiz bor, hammamizga bittadan taklifnoma Didor teatr studiyasida. Mazza qilib spektakl ko'rgani boramiz. Kelishdikmi? Kim aylantirib beradi barabanni, qizlar? Yoki yigitlarimiz? Qizlar aylantirib bersin. Kelinglar. Sekin aylantirsangiz shuni o'zi yetadi. Didorchini qo'llab-quvvatlab turamiz. Nima yo'q? Ha, buzlatgichni kattarog'i kerak-da. Nima beringlar? Bekorlarning 5 tasini marhamat. Opa, yigit nima kerak-da? Mangami? Konsonyer. Ketdik. Ha, bo'pti. Sekinroq aylantiramiz faqat. Ketdi. Demak, hozir nima sovg'a tushsa, ikkita jamoa vakillari bir-birlariga mana shu sovg'alarni hadya qilishyapti. Bizda bunaqasi juda kamdan-kam bo'ladi. Iloji borsa bittasi ochko'zlik bilan olib ketishga harakat qilishadi odatda, lekin hozir unaqa bo'lmayapti. Demak, multivarka ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Multivarka ham kerak. Uzoq yondi. Tutburon nima degani? Aylan! Gaz plitasi! Gaz plitasini yutib olishyapti va biz ularni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sevgili telekanalning katta bir oilasidan mana shunday esdalik sovg'asi sizning oilangizga havola qilinadi. Hamma ishtirok etgan yigit-qizlarimizga minnatdorchilik bildiramiz va bizni tomosha qilganlarga ham kattadan-katta rahmat. Har doim mana shunaqa sovg'alar, xushxabarlar sizga hamrohlik qilsin.
sovg'a olib ketishlar mumkin qizlar. Didor teatr studiyasiga borganda hammasini tekshirib, nazorat qilib, hammasini rasmiylashtirib qo'yamiz. Kelishdiga. Hamma-hammaga katta rahmat. Sevimlida qoling, zero ki bu eng yaxshi manzil. Ko'rishguncha xayr.